ham quruvchi bilan ham Oybek aka gaplashdilar. Quruvchi o'zi bir oy izoh bir oyga yakunlab beradilar. Biz quruvchiga hozir aytdik, siz o'zingizning imkoniyatingizdan kelib chiqqan holda o'sha sport zalini foydalanishga topshiring. Biz qarzdorlikni sizga to'lab beramiz degan fikrni gaplashdik. Kitob tumanining hokim o'rinbosari aynan mana shu va'dalarni bergan edi. Oradan bir oy emas, 3 oy ham o'tdi. Manzildamiz. Gap o'tgan 2023 yilda qurilishi boshlangan Kitob tumani Doniyor Sheyx mahallasida joylashgan 82 maktabning sport zali haqida ketmoqda. Va'da berilgan narsalar bajarilmadi, yo'q. Men keyin 1-2 marta oldilarga bordim, nima bo'ldi dedim. Ular aytdi, deputatskiy kengashga, tuman deputatlar kengashiga kiritilib, sessiyasiga pul ajratamiz dedi. U ham yo'q. Aholi murojaatlariga asosan manzilga aprel oyida kelganimizda Kitob tumani hokimi o'rinbosar Oybek Sharof ismli mansabdor bizga rosa va'dalarni bergan edi. Shuningdek, o'shanda aholi vakillariga bu muammo shaxsan tuman hokimi Rustam G'ofurovning nazoratida tez orada hokim quruvchi tashkilot bilan gaplashib, muammoni hal qilishini aytgan edi. Ammo hokimlik mutasaddilari qudratchi tashkilot xodimlarini ham ishonchidan chiqqanga o'xshaydi. Sirkib ketgandan keyin quruvchi aytyapti, biz ishonmaymiz hokimiyatga. Bizlar qilib beramiz domla, lekin bizga pul tashlab bermaydi. Keyin bizlar sarson bo'lamiz deyapti. Aholi birdamlikda tashabbusli budjetda sport zal binosi qurilishini yutib olgan bo'lib, bu pulga qo'shimcha mahalliy hokimlik 600 million so'm ajratilishi kerak edi. Bugungi kunga kelib amaldorlar va'da qilgan ana shu pul summasidan darak yo'q. Shu sabab bino qurilishi bilan birgalikda Doniyor Sheyx qishloqlik aholining qariyb 70 yillik orzular ro'yobi ham to'xtab turibdi. Odam nima deyishni ham bilmaydi balla. Qiziqib o'sha open budget va shunday bo'lar ekan, mana zalimiz qurildi, jihozni yutdik. Hamma sharoit bo'lay ekan deganimizga juda qiziqib ballarimiz ana qilyotdi. Mana hali ham hech gap yo'q. Ma'lum muammo yuzasidan manzilga mas'ullarni chaqirish uchun Kitob tumani axborot xizmati bilan bog'lanishga harakat qildik. Biroq Qahramon ismli matbuot kotibi qayta-qayta qilingan qo'ng'iroqlarimizga javob bermadi. Aksariyat holatlarda ushbu matbuot kotibi jurnalistlarga sovuqqon munosabatda bo'ladi. Balki yuqori turuvchi tashkilotlar ushbu xodimning ish faoliyatini qaytadan ko'rib chiqar. Oradan biroz vaqt o'tib tuman hokimiga qo'ng'iroq qilganimizdan so'ng va'dani maromiga yetkazib beradigan hokim o'rinbosari va tuman maktabgacha ta'lim mudiri manzilga keldi. Hozir mahalliy byudjetni mablag'lar shakllanmaganligi uchun hozircha yana to'xtab turibdi. Bu safar mas'ullar va'da ham berib o'tirmadi. Uzil-kesil yo'q degan javobni oldik. Tasvirga olish jarayonlari yakunlangandan so'ng qarshi tomon yo'l olar ekamiz. Bizga Doniyor Sheyx qishloqda yashovchi aholi vakillaridan qo'ng'iroq keldi. Ular tuman hokim o'rinbosari Oybek Sharopov jurnalistlarning qo'lidan hech narsa kelmasligi, 1-2 so'm pul bersa ular chopib kelishini iddao qilganini aytishdi. To'g'risi, yuqoridagi gaplar tushunarsiz bo'ldi. Aslida tuman hokim o'rinbosari manzilga kelgan jurnalistlarni og'zini yopishdan ko'ra o'z lavozimiga yuklatilgan mas'uliyatli ishlarni uddasidan chiqib bajarsa yaxshi bo'lardi. Aks holda va'da berib bajara olmaslik bu amaldor uchun uyat.